Assalamu alaikum hammaga. 280 gradusgacha kuymaydi. Tuz solish shart. Metabolizm kuchli. Harakat qurib qoladi. Zavtrak, obed, ujin degan narsa yo'q. Erkalab ketdik hozir. 7-8 ovqatlanish bo'ladi. Uylanganlarimizni xotin chaqiradi. 10 minutga ham bormasa kerak. Mana shu trenirovkadan chiqqanda organizm och payti faqat bodibilderlar bunaqa qiladi. Ovqat pishirishlar ham esdan chiqqan. Bir qizdirib olamizu, polni tuzni olib tashlaymiz. Shashlik, steak xohlaganingizcha yeysiz. Umuman yoqmaydi ovqat pishirish. Uylanmaganlar bo'lsa, ona deysizlar-da, qimmatga tushib ketaman deganlar uchun energiya bizga faqat trenirovkagacha kerak bo'ladi. Yeydigan narsalarim mana shu. Assalomu alaykum hammaga. Va'da berganimizdek, bozorlik qilgandik. Mana shu bozorliklardan vest tashashga, vest olishga qanaqa ovqatlar pishirish mumkinligini ko'rsatamiz deb mana vaqti keldi. Ana endi ketdik kuxnaga. Birinchi ochirda ana endi ishimizni tarozidan boshlaymiz. Endi organizm har xil yoshga qarab, vesga qarab har xil ovqat tayyorlanadi. Men ves tashlashga o'zimni ratsionimni ko'rsataman. Kimni vesi manikiga to'g'ri kelsa, shunga qarab oladi. Bir kunlik mana shu guruch, 200 gram guruch bir kunga. Xomi. Nima uchun xomini o'lchaymiz? Hozir pishirganda ko'proq suv qo'shib yorsangiz, ko'proq ko'rsatadi. Kamroq qo'shsangiz, kamroq quruq chiqsa, kamroq ko'rsatadi. Mana bu aniq o'lchami. Shuning uchun buni endi qaynatamiz. Guruchni to'g'ri qaynatish, mana 200 gram guruchga 2 barobar suv solinadi, 400 gram. Bizga endi zavtrak uchun zavtrak emas, любой bitta ovqatingizda mana shu olivkaviy maslaga qovursangiz bo'ladi. Biz zavtrakda hozir faqat qaynatilgan tuxum yeb medaga tegib qolmaslik uchun qovurib ham olamiz. Buni o'zi ko'p ishlatish shart emas, bir qoshiq, bir yarim qoshiq yetadi. Olivkaviy masla. Nima uchun olivkaviy masla ishlatamiz? Sababi olivkaviy masla o'zi 280 gradusgacha kuymaydi. Paxta yog'i, semichka yog'lari 100 gradusga bormasdan kuyadi va mana shu pishiradigan ovqatingizni kuydirib kerakli vitaminlari kuyib ketadi. Kaloriyasi oshib ketadi. Dietada u narsa mumkin emas. Shu uchun har doim olivkaviy masla ishlatamiz. Nima uchun 6 ta degani? Bir martaga organizm 300 grammgacha belok o'ziga singib so'rib oladi. Shu uchun 25 gram 300 gram belok, mana shu har bitta tuxumda 5 gram belok bo'ladi. Shu to'liq bo'lishi uchun sarig'ini olib tashlashimiz mana tuxumni sarig'ida xolesterin bordi. Ko'p bo'lsa, bu ham zir beradi. Zirni ketishiga qo'ymaydi.
viske karab, mesela kim nedir 80 kilodayım, korunlarda yağı köp buladı. Şu üçün 2 dona, 80 kilo, 90 kilo geçe 2 dona sarık yetadı bir günge. Hemen 3'te yiyemem. 3'tesin sarık bulan yiyemem. Bizde rasxot köp, köp hareket kılamız, trenirovka kılamız. Metabolizm kuşla. Aslında metabolizm tezlatib olish kerak-da. Tuz guruch geyim, tuxum geyim, guruch pişirseniz guruch geyim. Hamasi ge tuz solish şart. Biz musobaqa chiqadiganlarni ratsioni bilan ayrimlar adashtirib qo'yadi da tuz solish mumkin emas ekan deb. Biz oxirgi 2-3 kunda tuz solmaymiz. Shu bilan znacht kimdir eshitadi-yu, znacht vest tashlashdi. Tuz solish mumkin emas ekan deb o'ylab qoladi. Tuz solish shart. Agar tuz solmasa organizmga nihvatka natriya bo'ladi-yu, sudirga beradi, tomirlar tortishishi bo'ladi. Organizmga zarar tuz solmaslik. Bu bizim zaftırgımız bo'ldi. O'zi bularni ham olib tashlamasdim sizlarga ham chiroyli chiqsin deb. Tak, bu birinchi ovqatlanishimiz bo'ladi. Bodybuilder man dietada, именно bodybuildingda zaftirak, obed, ujin degan narsa yo'q. Birinchi prion beshi, birinchi ovqatlanish, ikkinchi ovqatlanish, uchinchi, beshinchi, yettinchi, sakkizinchi ovqatlanish bo'ladi. Bu birinchisi bo'ldi. Go'sht olamiz. Kuni bilan yeyiladigan treningovka gacha go'sht yeyiladi. Sababi go'shtda kreatin bor, kreatin bizga kuch beradi. Mashq qilmoqchi bo'lgan treningovkamizga bu yordam beradi. O'lchab olamiz, buni taran to'g'riladik. 232 gram. 100 gram go'shtda 18-20 gram oqsil bo'ladi. Plus kreatin. Şu üçün trenirovka geçeyimiz. Bana zaftırık tuxum bulan buldu. Sababı tuxum bistri blok deyiladı. Tez badanga singiydi. Bana şu keç uxlaganımızda uzağa vaxt avukat yemeyimiz üçün
organizm aç bo'ladi. Ertalab turgandan tuxum yesak, tez organizmga singib, muskullarni oqsil bilan to'ydiradi. Bundan keyin dal shu uzi go'sht ketadi. Orasidagi yog'lari xolesterin beradi. Organizm, erkak organizmi, vabshe o'zi odam organizmi testosteronni, erkaklar erkaklik gormonini mana shu xolesterindan oladi. Shu uchun yog'ni polni olib tashlash ham mumkin emas. Mana aniq-aniq katta lo'ndalarni olib tashlasa bo'ladi. Mana bu orasidagilar yeyish kerak. Yog' polni olib tashlash mumkin emas. Harakat qilib qoladi. Shu uchun man diyetada man de faqat salat yeydiganlar kuch qolmaydi-da. Harakat qurib qoladi. Diyetada ham odam kuchini yo'qotmaslik kerak. Go'shti o'zi dietetski. Mana shu yog'i bo'lmasa kaloriyasi kam go'shti o'zini. Shu uchun go'sht xohlagancha dietada yesa bo'ladi. Ko'chadan, men uydan ovqat yeyolmayman deganlar uchun ko'chadan shashlik, steyk xohlaganingizcha yeysiz. Shashlikni yog'ini yemasangiz bo'ldi. Zarafshondan kelardik. Osiyo chempionatlariga, jahon chempionatlariga ketishdi. Toshkentda turmasdim, Zarafshonda turganimda kelib shogirdlar o'qishga kirgan student shogirdlarning uyida bir hafta 10 kun musobaqaga ketishdan oldin shu yerda turardik, o'zimiz tayyorlardik-da. Endi bu yoqqa oilani olib kelgandan keyin bular tayyorlab beryapti uchun erkalab ketdik hozir. Ovqat pishirishlar ham esdan chiqqan. Faqat hozir yeyishni bilamiz. Oxirigacha pishirgan, pishgancha bir qizdirib olamiz u. Mana. Keyin bog'lab qo'yamiz. 1 minutga ham bormasa kerak. Tuz solamiz, priprava solamiz. Hozircha mana musobaqaga 1 oy borligi uchun hozircha tuzni ko'proq solamiz. Oxirgi 2-3 kun qolganda polni tuzni olib tashlaymiz. Mana shu joyda ko'rib qolgan odamlar, aznash dietada tuz solinish mumkin emas ekan deb o'ylaydi-da. Yo'q, tuz solish shart. Biz prosta hozir organizmni tuz bilan to'ydirib, keyin reski manevr qilinadi. Suv bilan manevr qilamiz, tuz bilan manevr qilamiz. U oddiy dieta qiladiganlar uchun emas bu. Faqat bodybuilderlar bunaq qiladi. Ayrim erkaklar bor, ovqat pishirishni yaxshi ko'radi o'zi. Maza qiladi ovqat pishirishda. A bizniki naoborot. Umuman yoqmaydi ovqat pishirish. Nima kerak bo'lsa, xotinga aytamiz. Selam, agar ovqat pishirishni bilmasangiz menga o'xshab uylanmaganlar bo'lsa, ona deysizlar-da, yordam berib yuboring deb. Uylanganlar bo'lsa xotin chaqiradi. Priprava tam bo'lishi uchun ketchup mayonez emas, mana buni naturalniklardan. Roltondan kamroq solamiz. Thank you.
göşiydi kıyım da göş. Göşi işem can etip kaldı diye uğradı da. Şükür ki göşke yetemeydi geldi bor. Yiyipsen mi? Kuda biri yaptı. Kısayıp yiyivergen diyeyim anda başka narsa yok. Hali ötken damada aytganımda göşten başka narsa ama uylap topamayım ama bağlı tuxum şu narsa. Kuniga 1 kilo go'sht yeyishim kerak ekanmi, qimmatga tushib ketaman deganlar uchun men musobaqaga tayyorlanganligim uchun men o'zimni ratsionimni ko'rsataman. Agar yeya olmasangiz bir kun, kimnidir appetiti yo'q, kimnidir sharoiti yo'q. Kuniga 1 kilo go'sht yeyish shart emas. Yarim kilo tovuq go'shti yeng, arzon. Yarim kilo yeng, 700 gram kuniga. Lekin buni obshiy hisoblasak bir oylik rasxodni 1-2 marta choyxona chiqsangiz o'shandan ham oshib ketadi. Ketadigan rasxod. Lekin uyda mana pishirgandan ko'ra ko'chadan yegansiz ancha qimmatga tushadi-da. Shuning uchun bizda ham sharoit bo'lmagan payt faqat go'shtga pul bo'lmagan payt faqat tuxumda tayyorlanib ko'rganman. Bo'lmas ekan. Go'sht ketib qolar ekan. Tuxumdan keyin tovuq go'shtiga o'tganimizdan keyin reski o'zgarib, go'shtlar o'sib, men o'zimda sezganman. Так, ana endi baliqni. Baliq bu faqat trenirovkadan keyin, bu ham быстрый белокка kiradi. Tez badanga singadigan oqsil. Trenirovkadan keyin yesa, trenirovkada organizm och bo'ladi-ku, trenirovkadan chiqqanda. Так, bizga tarozi kerak. Mana shu trenirovkadan chiqqanda organizm och paytda baliq yeyilsa, organizmga tez singib, tez oqsil bilan to'ydiradi. 200 gram примерно. Bir martalik. Qolgani salat bo'ladi. Guruch faqat trenirovkagacha, chunki uglevod bizga energiya beradi. Energiya bizga faqat trenirovkagacha kerak bo'ladi. Trenirovkadan keyin faqat dam olishimiz kerak. Trenirovkadan keyin trenirovka qilmagan odamni ham aytib o'taydi. Kechki siz ovqat yeganingizdan keyin hech qayerga aylanmaysiz, ishlamaysiz, energiya transit qilmaysiz, yo'qotmaysiz. Uglevod sizga energiya beradi. Bu yo'qotilmagan energiya shunday jirga o'tib ketadi. Shuning uchun uzunga uglevod mumkin emas. Faqat oqsilni o'zi. Oqsil sizga energiya bermaydi. Men hozir kam uglevod yeb, ko'p oqsil yeganligim uchun harakatim yo'q, daraja gapirishga ham hol yo'qda. Baliqni yuvib oldik. Baliq ko'p vaqt olmaydi o'zi, 2 minutda pishadi. Ves olaman degan ballaga, ves olaman degan odam ko'p yeyish kerakdi. Zavtrak, obed, ujin bilan bo'lmaydi. Mana daje ves tashayman deb turib shuncha narsa yeyman. Ves olaman degan odam bundan 3 barobar ko'p yeyish kerak. Ertalab turgandan yarim kechasi daje turib yeyish kerak. Ovqat ketmayaptimi? Generlar shu uchun chiqarilgan. Chisto uglevodni o'zi bor. Parashokli. U hech qanaqa zarari yo'q. Mana shu appetit bo'lmaganda, ili o'tirib ovqat yeyishga vaqt bo'lmaganda, bitta porsiyani tayyorlab ichiladi, kerakli kaloriya olinadi. Shuning uchun asnovnoyi ves olaman deysizmi, ves tashayman deysizmi? Mana u pishib qoldi. O'zgarish rezultat 100% deb olsak 70% mana shu ovqatlanishga bog'liq. Ves olasizmi, tashlaysizmi, farqi yo'q. Mana shu eski paytlarda ham odamlar hamma endi voyin bo'lgan-ku, Amir Temur bobolarimiz davrida ham.
Uruşta yürgen, şu için hamma güç yiyen, küçük böyle şu için. İskender Zulkarnay'a ne yaptı? Her bitti askerini bildi de, bitti hukuz yürgen deydi de. De hukuzdu kurtar yürmegen kendi işine, hukuzdu suyup, hazır bana protein var ki, bu şey güçtü kurutup, paraşok kılıp, izip, tegirmondan utkazıp paraşok kılıp, belidagi tasmasiga mana shu go'shtni olib yurgan, bitta hukuzni go'shtini deydi. Shu uchun har bitta askarini belida bitta hukuz olib yurgan deyiladi. Go'sht kuch beradi uchun xohlagan payt to'xtab bitta krushkaga suv bilan ichib ketishga. A hozir mana proteinlar chiqqan. Shu narsa. Protein sutni zardobidan olinadigan narsa. Sutni zardobi suv olib tashlab, mana shu qolgan parashogi protein bo'ladi. Go'shtdan olinadigani bor, har xil, soyadan olinadigani bor. Lekin bizda odamlarimiz hali ham protein yesang, cho'choqing turmaydi degan gapni qo'ymaydi. Так, mana bir kunlik ratsionimiz. Zavtrak, polnik, obed, trenirovkadan oldin, trenirovkadan keyin. İki mahal bularni orasida protein ichaman. Bu hozirchalik. Musobaqaga qanchalik yaqin qolsa, 20 kun, 25 kun protein ham olib tashlanadi, chunki molochniy produkt organizmni suv saqlaydi. Shu uchun proteinni ham olib tashlaymiz, mana shu 5 xil mahsulot qoladi. Prion pishi, mana shular qoladi. Mana bu meni hozirchalik mana musobaqaga 1 oy qolganda yeydigan narsalarim mana shu. Bundan kundan-kun yana o'zgaraveradi. Guruch kamayib ketaveradi. Vesga qarab, agar yana ves tushirmoqchi bo'lsa, guruchni polni olib tashlaymiz. Maksimum 1 hafta uglevod olib tashlanadi. Ves yaxshi bo'lsa olib tashlanmaydi. Mana hozir 200 gram guruchda 120 gram uglevod bo'ladi. Bizni faqat miyamizni ishlashi uchun 70 gram uglevod. Bu degani 100 gram guruch yeyish shart. Bu trenirovka uchun emas, ishlashimiz uchun emas, faqat miyani ishlab turish uchun. Shu uchun dietada mana bu narsalarni olib tashlash dietada olib tashlash mumkin emas. Bu hammasi organizmga foydasi borligi uchun. Faqat pomidor, bodring, kapustaga o'tirib qolsangiz ham, daj miyangiz ham ishlamay qoladi, kalla ishlamay qoladi. Shu uchun mana bu narsalar eng organizm uchun muhim narsalar. Ana endi har kim o'zi uchun shunga qarab ves kattami, ves kichikmi, shunga qarab to'g'rilab olsa bo'ladi. Mana sizlarga lifehack, g'irt, bepul shundan ko'rib o'rganishlaringiz mumkin. Ves olaman desa, yana aytaman, ves olaman desa, oqsil kamayib, uglevod ko'payadi. Ves tashayman desa, uglevod kamayib, oqsil ko'paytiriladi. Tamam. Boshqa siri yo'q. Mana bugungi sonimiz sportga qiziqmaydiganlar uchun ham qiziq bo'ladi deb degan umiddaman. Ana endi keyingi soni sizlarni kommentarlaringizga qarab bo'ladi. Savol yozsalaringiz keyingi sonni faqat savolga javob bo'ladi. Kommentariyada yo trenirovkani ko'rsating, yo press mashqlarini ko'rsating. Xullas, nimaga qiziqsalaringiz kommentariyaga yozinglar. Kommentariyaga qarab keyingi sonni olamiz. Sog' salomat bo'lasiz.
Hazırlık arkadaş. Тренировка ге. Бану. Углевод керек. Машин сен пойда. Сотып алғанбыз ғой. Бір адам.